Yangilikni biri. Bu video MCM Cobalt haydaydigan okalarimiz uchun bo'ladi. Xudo xolasa MCM Cobaltga ham programmalarimiz tayyor bo'ldi. Bitta programma bilan 3 ta funksiya yo'q berganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi. MCM Cobaltlarda ham tablosi, suvni gradusini ko'rsatmaydigan bo'ladi. Bizda bitta programma bilan 3 ta funksiya qo'shib berganmiz. Birinchisi suvni gradusini ko'rsatadigan bo'lgan. Birga bir ishlaydi. Kompyuter diagnostika qilib tekshirganinglarda ham mana temperatura, охлаждая жидкость 88 ko'rsatyapti. Tabloda ham 88, hammasi birga bir ishlaydi. Bu birinchi funksiya. Mana shu yerdan ikkinchi funksiyaga o'tkazamiz. Bu yerda soat bo'ladi. Yana bitta buruymiz. Bu yerda motor ishlagan vaqti bo'ladi. Mana shu 3 ta funksiya qo'shiladi bitta programma orqali. Xudo xolasa hammasi ideal darajada ishlaydi. Kimni MCM Cobaltga suv graduslarini programmasini qilish kerak bo'lsa, bemalol Lifecar uzubiga murojaat qilsanglar, ishlarni cho'tki qilib bitkazib beramiz. Xizmatlar bo'yicha pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Lifecar uzubi xudo xolasa sizlarning ishlarni cho'tki qilib bitkazib beradi.